Dünyadaki en kımmat uy kandı kurunşki ige ve u kimge tegişli ikanligini bilar mı dingiz? Antilya Osman Upar binosu Hindistan'ın Mumbai şahrida joylashgan bo'lib, Hind tadbirkori Mukesh Ambani'nin mülkü soblanadı. Uning umumi boyligi 45 milyar dolarını tashkil etadi. Tadbirkor dünyadaki eng boy odamlar orasida 5-chi o'rinda turadi. Uyning maydoni 37 metr kvadrat metrni tashkil qiladi. Bino juda baland shiftli, 27 qavatdan iborat. Binonun umumi balantligi 173 metr. Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vazirligi binosining balantligi ise 172 metrni tashkil qiladi. Ushbu bino dunyodagi eng katta turar joy binosi bo'lib, unda inson yashashi uchun kerak bo'lgan hamma narsa va qulayliklar mavjud. Osmonupar binoda bir xil xona yo'q. Har bir qavat o'ziga xos uslubda yaratilgan. Bino Pixter shkalasi bo'yicha 8 balli zilzilaga bardosh beradigan tarzda qurilgan. Turar joy tepasida missiyani boshqarish markazi va 3ta vertolyot maydonchasi joylashgan. Ushbu uy 2 milliard AQSh dollariga baholanmoqda. Ushbu bino bir oila yashaydigan dunyodagi eng qimmat xususiy uy hisoblanadi. Hurmatli kuzatuvchilar, sizningcha ushbu bino O'zbekistonda bo'lganda nech pul baholanar edi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring.